Bozorchi Buxoro kanali obunachilari, topinglar, man hozir kechlikka nima topib qo'ydim sizlar uchun. Toshkent City Mallda Rolls Royce avtomashinasi. Bunga qara, san'at asarini qara. Вообще, xudo xohlasa, bu haqida ham bitta обзор cha qilamiz. Agar shu videomiz 10 mingta layk yetsa, shu haqida bitta обзор cha qilib beramiz sizlarga. Ko'ryapsizlarmi? Mana bizani kanalga obuna bo'linglar. Mana. Sizlar qarang. Вообще, taxminan bu bordir bir 700 ming, 800 ming yevro. Xullas, akalar, gap gap. 10 mingta layk yig'sa, Bozorchi Buxoro kanaliga obuna bo'lsalaringiz, xo'sh, 10 mingta layk yig'sak, obuna bo'lsalaringiz, shu haqida batafsil обзор qilaman, ishlari, полностью hammasi. Obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, barchalaringizga rahmat.